Katta Lidze. Bugünkü anjumanımız mehmanı, O'zbekiston mehmanı, Koreyalik mehmanımız Diamond Master Lisan Bon xonim. Kompaniyasining ohangaron bosh lideri Sevaraxon Sobirxonova. Atom kompaniyasining Buxorodagi bosh lideri Marhabo Achilova. Muhtaram mehmonlar, bemalol o'z joylaringizga egallashingiz mumkin. Chiroqlar yorqinligini pasaytirgan holda rolni tomosha qilamiz. Ohangaron bosh lideri Sevaraxon Sobirxonovaga men so'zini beraman. Assalomu alaykum. Azim Buxoro shahrining eng go'zal, eng chiroyli, eng latofatli va eng buyuk madaniy liderlarim. Sizlar bilan bugun mana shunday chiroyli koshonada ko'rishib turganimdan juda ham va g'oyatda xursandman. Biz har doim onlayn tarzda ko'rishardik. Mana Allohimning mo'jizasiki, bugun onlayn, ya'ni bir-birimiz bilan yuz ko'rishib, bag'rimizni ochib, bir-birimizni ko'rish nasib etdi. Ohangaron komandasi, ya'ni Sevaraxon komandasida shunday kuchli liderlar borligidan juda ham faxrlanaman. 5ta ofisimiz mavjud. Hozirgi vaqtda shuning uchun Iqbolaxon Narzullayeva bizning ustozimiz birinchi bor katta ochiq seminarni bizning liderimiz Buxoro komandasi albatta hammaga ham nasib etavermaydi, to'g'rimi? Chunki kompaniyalarda faqat chidagan inson, sabrli inson oxirgi marraga yetib boradi. Mana shu davrada azizlar 2 yil mobaynida men bilan birga ishlab, men bilan qanchalik qiyin vaziyatlarda, mashaqqatli vaziyatlarda, Atom kompaniyasi hali ochilmaydi O'zbekistonda degan vaziyatlarda men bilan juda ham ko'p liderlarim birga yonma-yon yurishdi. Mana shu liderlarimni hozir agar ruxsat bersangiz, hammani oldida gulduroz qarsaklar bilan ism-shariflarini aytib o'tsam. Chet eldan, Amerika deysizmi, Rossiya deysizmi, Qirg'iziston deysizmi, Turkiya deysizmi? Butun mana shu qo'shni davlatlardan biz katta komanda qildik. Xudo xohlasa, Iqbolaxon Narzullayevani izidan boramiz va ustozimizning eng sharafli, eng ishongan tog'i bo'lamiz. Biz Ohangaron komandasi va Buxoro komandasi nomer 1 bo'lamiz. Shu fursatdan foydalanib aytib o'tishim kerak, azizlar. Mana bu yerga yig'ilishimizdan asosiy maqsadimiz bizning liderimiz Marhaba opa. Sababi 8 oy ichida sabrlariga tan berishimiz kerak. Va o'zlariga o'xshagan yaxshi insonlarni o'zlarini saflariga yig'dilar. Bunday liderim bilan faxrlanaman. Xudo xohlasa, Imperial Master'ga birinchi bo'lib Marhaba opam chiqadilar. Va Sevaraxon opamizga tug'ilgan kuni bilan tabriklayman.